Tarixni o'qisangiz, g'olib doim mag'lubga o'z ta'sirini o'tkazgan. Ham diniy jihatdan, ham moddiy, ma'naviy jihatdan. Barcha davrlarda mag'lub g'olibning dinini qabul qilgan. Albatta, muqaddas din Islom kelgunga qadar. Mag'lub g'olibning dinini qabul qilish an'anasi Islom davriga kelib to'xtadi. Uning yaqqol misollari bilan quyida tanishamiz. Mo'g'ullar istilosi. Bu haqida bir necha mavzularda gaplashganmiz. Mo'g'ullar shunchaki tarixning dahshati. Aniqrog'i Islom tarixining dahshati. Lekin ana shu dahshat bir kun kelib Islomga bo'yin egishini kim o'ylabdi deysiz? Hazrat Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ni eslang. Musulmon bo'lmay turib, o'zotning Islomga kirish ehtimoli baholanganda shunday gaplar aytilgan. Umarning hajari Islomga kirishi mumkin, ammo Umar emas. Mana bu tog' o'rnidan jilibdi desa ishonamiz, ammo Umar musulmon bo'libdi deilsa yo'q. Bo'lishi mumkin emas ish. Lekin bo'lishi mumkin emas ishlar ham Allohning huzurida bo'lishi mumkin ekan. Buni tarix bir necha bor isbotlagan. Mo'g'ul avlodlaridan bo'lgan Botuxon. Barcha butparast Mo'g'ul xonlari kabi zolim edi va shu sababli rus xalqiga juda qattiq zulm o'tkazdi. Shuning uchun uning hukmronlik davri ruslar tomonidan tarix varaqlariga Mo'g'ullar zulmi deya chop etilgan. 1255-yilda Botuxon vafot etdi. Oltin O'rda taxtiga uning ukasi Berke xon o'tirdi. Oradan ko'p o'tmay u Oltin O'rdani Mo'g'ul imperiyasidan mustaqil alohida xonlik deb e'lon qildi. Xonlikning poytaxtini ham Botuxon qurdirgan saroy Botu shahridan o'zi qurdirgan saroy Berke shahriga ko'chirdi va davlat ishlarini tubdan isloq qilishga kirishdi. O'sha yerda yashagan xalqlarning, shu jumladan ruslarning tarixida ham birinchi bor statistik hisob kitob ishlarini boshlab, mamlakatdagi fuqarolarning va uy hayvonlarining hisob kitobini oldi. Xonlarning odatiga aylangan talonchilik va zulmni taqa-taq to'xtatdi. Odamlar shunda vo'ajab. Berke xonga nima bo'ldi? Nima uni zulmdan to'xtatdi? Ojiz va tarqoq rus knyazliklari ustiga yurish qilib, shahar va qal'alarni qamal qilish bilan qo'rqitib, oltinlar undirishdan uni qanday kuch qaytardi? U kimdan qo'rqyapti? Ha, Berke xon Allohdan qo'rqayotgandi. Chunki u Islom dinini qabul qilgandi. Islomda esa zulm harom qilingan ishdir. Oltin O'rdaning eng birinchi musulmon xoni Berke Islomni qabul qilganidan keyin Said Barakat xon deb ismini o'zgartirdi. Saroyga Islom ulamolarini yig'ib, ulardan davlat va fuqarolar hamda mamlakatni boshqarish haqidagi islomiy hukmlarni va islomiy adolat asoslarini o'rgandi. Agarda u Islomga kirmay yovvoyi mo'g'ul holida qolganida va ajdodlari kabi zulmni davom ettirganida rus xalqi yana ko'p qirg'inlarga duchor bo'lardi. Ammo rus xalqining tarixiy baxtiga u yana bir mo'g'uliy sulola, Elxoniylarning ta'sirida Islomni qabul qildi. Elxoniylar Chingizxonning nevarasi va o'zining vahshiyligi bilan dong taratgan Xulaguxonning avlodlari edi. Iron, Iroq tarafga yurish qilib, o'sha tarafda qolib ketgan Xulaguning avlodlari u vafot qilgandan keyin yerli xalqning dinini, ya'ni islomni qabul qilgan edilar. Elxoniylar Berke xonga tog'a bo'lganlari sababli bir-birlarining ahvollaridan tez-tez xabar olib turardilar. Berke xonning musulmon bo'lishiga kuchli ta'sir qilgan yana bir shaxs islom olamini yovvoyi mo'g'ullar istilosidan saqlab, ularni tormor qilgan Misr hukmdori Ruknuddin Beybars bo'lsa ajab emas. Shu o'rinda Ruknuddin Beybars haqida ham qisqacha aytib o'tsak, asli kelib chiqishi qirg'iz turklardan bo'lgan Beybars Abbosiy xalifalarga harbiy xizmatga yollangan mamluk edi. Taqdir taqozosi hamda o'zining dov yurakligi va uddaburonligi natijasida u Misrdagi mamluklar davlatining sultoni darajasiga yetdi va Sultan Muzaffarxon Sayfiddin Qutuz bilan Mo'g'ul imperiyasini tiz cho'ktirdi. Ruknuddin Beybars islom hukmlarini mahkam ushlagan, adolatli sulton bo'lganligi sababli juda ko'p podshohlarga o'rnak bo'lgan. Unga hatto nasroniy podshohlar ham havas bilan qarashib, o'zaro munosabatlar o'rnatishga intizor bo'lishgan. Kechagina yovuz bo'lgan Berke, bugungi Said Barakatxon Beybars kabi adolatli bo'lishga intildi. Mamlakatda islom adolati bilan hukm qildi. Shaharlarga masjidlar qurdirib, islom da'vatini boshladi. 200 yil ilgari nasroniy dinini qabul qilgan rus xalqini islomni qabul qilishga majburlamadi. Vaholanki ruslar Oltin O'rdaning eng ko'p fuqarolari edi. Mana shu tariqa islomni yo'q qilib tashlashga uringan Chingizxon izdoshlari islomni qabul qilib uni dunyoga yoyishga yordam berdi. Allohni ishlarni tadbir qilishiga qoyil qolmay iloji yo'q. Alloh istasa islomni yo'q qiluvchilarning qo'li bilan islomni tikkalab qo'yar ekan. Berke xon, ya'ni Said Barakatxon
1266 yılda Müslüman halde vefat kıldı.